bismillahir rohmanir rohiym sodul xotir kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun yigirma yettinchi fevral ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda to'xtagan mavzuyimiz ikki yuz oltmishinchi fasl ekan inson faxrlik manmanlik mag'rurlikni harakatlantiradigan narsalardan yuz o'girish kerak ya'ni sodda qilib aytganda odamni o'zini o'ziga uzun, mahliyo qiladigan ishlardan odam yuz o'girish kerak misol tarzda aytsak kiyinishda işte, yashash sharoitida şer, şer, va hokazo bunga hozir misol mana rasululloh so'zlarida keladi bir kuni uzuk taqqanlar keyin otib yuborganlar haligi uzukni va aytganlarki hozir meni u mashg'ul qildi deganlar bir nazar sizlarga bir nazar unga bo'lib qoldi deganlar ya'ni bu aslida bu kumush uzuk bo'lgan deyilgan yoki tilla harom qilinishidan avval bo'lgan deyilgan harom bo'lmasa ham ya'ni endi haligi unday bir odam tabiiyku bir narsa yangi narsa kiysa yoki yangi narsa taqsa har o'tgan qaytganda o'ziga o'zi qaraveradiku mahliyo bo'lib shuni aytyaptilarda bir nazar ularga yani sizlarga bir nazar unga ana shunday qilib qalbim mashg'ul bo'lib qoldi deganlar va qovu yana xuddi shunga o'xshash masalan rasululloh salllohu alayhivsallamni so'zlari mana bir odam hullasida dabdaba bilan ketayotgan paytida ya'ni choponida o'zlaricha kokilini tarab olgan jumma degan kokil sochini haligi tarab olib dabdaba bilan ketayotgan joyida uni yerga yutkizildi u qiyomat kuniga qadar unga kirib boradi deganlar bu qorun haqida kelgan undan boshqalar ham shuning uchun ham umumiy bo'lib kelgan demak mana haligi odam kiyinsa ham sochini tarasa ham shunaqaku o'ziga o'zi boshqacha his qilib qoladi o'zini ana shunaqa paytlarda odamni qalbiga o'cjib kirib qoladi manmanlik ya'ni shundan yuz o'girishi kerak endi kimdir kelib ki, bhaligi hadis hujjat qiladi bir sahobiy so'raganku men poya chiroyli bo'lishini istayman bu yomonlikmi yo rasululloh kibrmi deganlar rasululloh rasulullhlm aytganlar yo'q kibr emas alloh chiroyli chiroyli bo'lishni yaxshi ko'radi deganlar qanday jamlaymiz buni desa u o'sha qalbiga manmanlik kirmaydigan odamga o'zizga kafolat bera olasizmi yo'qmi shunaqangi dabdaba bilan yurganda qalbizga manmanlik kirmaydi deb ya'ni shuning uchun ham men ko'rdimki deydilar muallif mo'min odamga o'zini ajablantirib qo'yadigan darajada kiyim kiymasligi kerak yaxshi emas va ana shunaqangi ziynatlar ham chunki bu narsa nafsga manmanlik ko'zi bilan qarashlikni keltirib chiqaradi nafs esa u xoliqqa hokisor bo'lishi kerak ana shundanda masalan nima uchun ayollar hijob bo'ragisi kelmaydi ana shundan ya'ni u avvalgidek o'zini hammaga ko'rsatib yura olmay u ollohga demak hokisorlik yo'qolib qoladi odamda yoki nima uchun masalan haligi to'q to'q qilgan poshnanak tufli kiygan ayol o'zini boshqacha i qilib ketaverai qarasangiz oyoq qo'llari qaltirab ana shu ham shundan demak nafsga o'shanaqangi narsalardan manmanlik kiradi yoki bugungi kunda masalan qimmatbaho munib olsa shunday oddiy rulda o'tirib haydasa ham bo'ladi odamlarni ko'rasiz qiyshayib olib haydaydi boshqacha miniladimi nimaga olib haydalinsa odam o'zini o'shanda boshqa his qilib qoladida rostdan ham dimoq'lari ko'tarilib unday nazarlari ham bunday qilib qaraydigan ko'zini qiri bilan mana shunaqa bo'lib qoladi bu o'sha odamni nafsida bor narsa shuning uchun ham asululoh lam halgi yo'l yo'lchopon kiygani ham yechibobyborganlarku bu taqvodorlarga yarashmaydi deganlar endi bu odamlarga kibr qilsaku mayli deydi aytyaptiki hozir muallif borib borib xoliqqa kibr qilishga boradi u xoliqni aytganini qilmay qo'yadi nafs mamansirab yani shuning uchun ham qadimda bani isroilni olimlari assaga suyanib yurarkan yani hassaga nima uchun ularni yurganligida manmanlik voqe bo'lmasligi uchun ya'ni dimog ko'tarilib yurmasligi uchun o'zini bir haligi bukishaygan cholday qilib hassaga suyanib yurar ekanda rostdan ham masalan o'sha o'tmishdagi kinolarda shunaqangi rohiblarni hasagashanib yurgan odam qilib tasvirlanadiku o'zi mana juma xutbalarida minbarlar asa ushlab o'tirishligi ham shundan chiqqan hozirgacha borda ma biz tomonlarda arablar yo'qolib ketgan minbarda imomlar hassa ushlab xutba qiladi shu kamtarlikni bunday izhor qilishlikdan kelib chiqqanda bu narsa va um mo'minin oysha roziyallohu anhu bir ko'ylak kiygan ekanlar haligi nafslariga yoqib ketgan shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam osha onamizga aytgan ekanlar olloh seni mana shu holatingda senga nazar solmaydi degan ekanlar endi bu hadisni isnodida zaif odam bor deyilyapti ishoq ibn bashshor degan yoki ishoq ibn beshir degan bir yolg'onchi odam bor hadis isnotda deyilyapti rostdan ham endi bu ayollarga xususan masalan eri uchun kiysa bunaqangi darajada qattiq olinadigan narsa emas maqsadlari bu hadisni keltirishdan demak o'sha şey, odamni o'zini o'zi uzı, manmanligini keltirib chiqaradigan narsani qilmasligi kerak oysha onamizga rasululloh aahlom shu gapni aytgan bo'lsalar ham hamko'ylak kiygani uchun aytmaganlar aymaganlar degan joyi uchun aytgan nafslariga o'chib kirib qolgan ya'ni shundan bir bunday mahliyolik o'zlariga aslida ibn i Cavzi, hadis sohasida ko'chada qolgan odam emas u kishini mavzuat kitobi bor mavzu hadislar to'plamini yozib chiqqan endi shunga qaramay shuning uchun mana shunaqa rivoyatlarni keltiraversalar to'g'ri tushunishimiz kerak maqsadlari o'sha bobni qo'llamoqchi bo'ladi ya'ni va rasululloh sall alayhi vmham bir ko'ylak kiyganlar uni chiziqlari bo'lgan alomatlari mana hozir shu meni namozimdan chalg'itdi deganlar yuqorida ishora qilgan yani, rivoyatimiz bu sahih rivoyat imom buxoriy muslimda kelgan homisa degani mana ko'ylak to'rtburchak mato ya'ni bular hammasi qisqasi o'sha ziynatdan yuz ugurish kerakligini keltirib chiqaradi va xususan o'sha faxr manmanlik odamni o'sha kibriga olib boradigan liboslar bo'lsa shuning uchun ham masalan ipak harom erkaklarga ya'ni u odamni o'zini'zi boshqasiz qilib olishliga sabab bo'ladidau va men mana shu sababdan aytamanki mana sufilar kiyadigan yaltir yultur kiyimlar yatananvoq degani o'zlariga o'zlari oroq berib shunaqangi manmansirab kiyadigan kiyimlari talmi degani yaltir yultur savarik degani ham xuddi shunday har xil haligi suflar rang barang kiyimlar kiyganda qadimda har xil o'shanaqa kiyimlar ularni suflarda ana shunaqa kiyadigan narsalari u gohida kiygan odamga manmalikni keltirib chiqaradi ya'ni o'zimizda ham haliginaqangi beqasam to'nlar bo'ladiku har xil rangli shunaqa narsalarni aytyaptida bular gohida o'z zotida go'zalligi uchun gohida odam unda o'zicha o'zini shunday his qilib qoladiki undan u tasavvuf va zuhdni bildirib turgandek bo'lib his qiladi o'zini ya'ni taqvodor ko'rsatdida o'zini masalan bizda ham salla kelsa mulla bo'lib qoldim deb o'ylaveradiyu hamma o'zini shundan kelib chiqqanda xuddi shunday qo'lga uzuk taqish ham mana hozirgi kunda xuddi shunday masalan erkaklar hop rasululloh qo'llariga uzuk taqqanlarida aytilingan bu nima muhr uchun taqqanlar endi bugun erkaklar nega uzuk taqqisi kelaveradi o'zini boshqa his qiladi uzuk taqqandan keyin mayli biz biddat deyolmaymiz lekin o'sha narsani yo'qotish kerak yoki masalan oddiy soat toqsak ham shu soatga qaraymiz to'g'rimi soat bo'lsa telefonga ham qarab qo'yaveradiku masalan i oddiy rezina soat taqsa ham o'shanga ham qarab qo'ysa bo'laveradi shunga o'xshagan masalan odamlar hozir kiyayotgan masalan galstuklari qarasangiz nima foyda bor undan kostyum kiyakku mayli deysiz galstukdan nima foyda bor o'shani ham ming ming bo'lar ekanda bitta De galustik degani bu odamda o'shanaqangi manmali keltirib chiqaradi deyapti xuddi shunday kenglarni keng qilib olish misrda haligacha borku bu avval lekin o'sha sharaflik odamlarni ishi bo'lgan hozir misrda eng xoloq odamlarni ishi haligi boboblar -ga yengini keng qilib jalabga kiyib oladi va ovoz chiqaradigan kovushlar kiyib olish ya'ni bizda ham haligi shunaqangi kovushlar bo'ladiku yursa g'irch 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 g'ircj qilaveradi ana shu annalu sarrar deyilgan ya'ni ovoz chiqaradigan kovushlar yurganda odamni o'ziga qaratadi hozirgi zamonda bu ayollarda xuddiki o'sha poshnalik oyoq kiyimlarga misol bo'ladida bu narsa va erkaklarda desak ham bo'ladi masalan erkaklarda ham haligi ishlarda bunday aeroportlarda yurgan erkaklarga qarasangiz shunaqaku to'q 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 qilib borib kelib yotadi o'shalarga sharaf bu narsa bunday oddiy ovozsiz tuflik kiygisi kelmaydi ana shu uchlik bo'lgan hamma o'ziga qaratadigan shunaqa narsa kiyishligi kerak endi men bu narsalar harom demoqchi emasman deyapti rostdan harom deb bo'lmaydi buni lekin harom bo'lgan narsani olib keladi deyapti zuhu ya'ni nima ediu shu manmanlik odam o'ziga o'zi mahliyolik shuning uchun ham oqil odam shu men aytgan gaplarga e'tibor qaratish kerak har qanday shu yomonligidan qo'rqilgan narsani daf qilish kerak saddi saddizariya bobidanda bu harom demaydi hech kim buni ya'ni mana ibn umar roziyallohu anhu bir kun najib mingan ekan chopqir tuya yosh tuyacha chopqir haligi ki, u kishiga yoqib qolgan ekan keyin endi haligi yoqqandan keyin usti odam haligi uchib ketaveradida o'zi o'zi hayolparast bo'lib ana shunda tushgan ekanlarda u ulovdan o'g'li ulo aytgan ekan o'g'li nofiyga yoki xizmatkori ey nofiy uni nimalarga qo'shib or degan ekan qurbonliklarga bu hadisni nimada ham o'tdik shekilli qaysi bir kitobda ham o'tdik buni ho'p xullas ana o'sha chopqir otda uchib ya'ni chopqir tuyada ot emas tuya o'zi ham uchib ketmaydiganda kibrga berilib aytyapmizu hozirgi kunda masalan qimmatbaho moshina minsa odam o'zi ham haligi osmonda uchib ketayotganday his qiladi o'zini xullas mana maqsadlarni to'g'ri tushunish kerak bular birontasini harom demyaptilar faqat shunchaki manmanlikka olib kelishligi mumkin keyingi fasl ikki yuz oltmish birinchi fasl al uzla y uzlat himoyadur ya'ni haligi odamlarni yomonliklaridan odam o'zini himoya qilmoqchi bo'lsa uzlatga chiqsin bu kishi endi shu sohani ko'p urg'u bergan ekanlar biz yana takror aytyapmiz o'tgan darslarda ham aytdik ish qilayotgan vaqtda uzlatgich chiqish aslida yaxshi emas xop umuman imkon bo'lmay qolsa endi bu kishi mazhabiga aytilgan gapiga yursak bo'ladi odamlarga aralashgandan ko'ra chiqib tinchgina o'zini ishini qilgan yaxshi odam lekin odamlarga aralashib o'zini o'zi eplay olsa haligi hadis mo'min odamlarga aralashib ozorga sabr qilsa u yaxshi kim himmati jamlanishini qalbi islohini istasa bu zamonlarda odamlarga aralash qurilash bo'lishdan ehtiyot bo'lsin chunki u jamlanish odamlar bilan zikri manfaatlik narsaga bo'lishi kerak aslida ya'ni bir foydali ish qilsak jamlanish kerak deyaptida de, odamlar bilan endi hozir jamlanish zararlik narsaga bo'lib qolgan mana men nafsimni bir necha marta sinab ko'rdim deydilar uzlat uyida nafsimni qamadim himmatim jamlanardi ana shunda nafsim endi shu narsaga keyin qo'shib men haligi uzlatda saraflar siyratiga nazar solsam uzlat tamomiy himoyaga aylanardi saraflarni siyratiga nazar solish chunki davo u davoni himoyaga qo'shib ishlatilsa odamlarga aralashishlikdan himoyaga qo'shib ishlatilinsa foyda beradi yani, masalan kasal davolashda faqat dori berilavermaydiku birinchi o'rinda uni bir o'zini alohida joyga olib chiqilnadiku doktorxonaga boshqaga xuddi shunga o'xshab demoqchiki nafsi kasal odamni ham birinchi o'zini bunday uzlatga olib chiqish kerak keyin unga dori berish kerak nima edi u dori saraflar siyrati o'shani bersang nafs davolanadi endi qachonki nafsimga odamlarga aralashib yurish odamlarga yo'liqishlikka fursat bersam jamlanib turgan qalbim tarqoq bo'la boshlar edi ya'ni hushu huzur yo'qolardi demoqchida ibodatda ilmda va men o'sha rioyasini qilib yurgan narsalarimdan e'tiborsizlik voqea bo'lardi ya'ni parishonlik qur'ondan masalan namozdan va qalbimda ko'zim ko'rgan narsa muhrlanib qolaverardi ko'ksimda ham quloq eshitgan narsa muhrlanib qolaverardi ya'ni dunyo o'rnashib qolaveradi demoqchi qalbimga va nafsimda ham u tamaa qilgan narsasi dunyoni hosil qilaman deyishligi o'rnashib qolaverardi shuning uchun ko'rdimki aralashib yurgan odamlarning aksari g'aflat egalari bo'lar ekan odamlarga aralashib yurganlar aksari va insonni tabiati odamlarga aralashsa ular tabiatdan o'g'irlar o'g'irlarekan a masalan bolalarni ko'rasizku bir kun maktabga borib kelsa bema'ni bo'lib keladi o'g'irlab keladida u tabiatlardan masalan endi men yana qaytsam qalbimni talab qilsam keyin qalbimni topolmay qoladim avvalgidek holatda ya'ni haligi holatda qalbimni topolmasdim deyaptida xilvatdagidek holatda odamlarga aralashib ketgandan keyin qalbimni xotirjamligini topolmasdim shuni keyin odamlar hozir bo'lgan joyda ham qilaman desam uni hech bar baribir eplolmasdim ya'ni qalbimni o'sha hozirligini ko'ksim shu odamlarga yo'liqishdan g'aflatda qolib ketardi bir necha kunlar ya'ni shu yo'liqish sababidan hattoki havoy nafsga o'rganib qolardi ana shunday qilib ya'ni odamlarga yani aralashish bu yaxshilikka olib kelmasdi demoqchilar ya'ni hop lekin de de uşana, hop, meselang, bu yerda bir narsa bor bu kishi o'shani hozir bu yerda aytmaganlar ho'p qalb jamlansa aytaylik xususan masalan olim odamga yaxshi bu to'g'rimi yaxshi lekin ho'p qalbi shu yuz foiz jamlanmadida lekin odamlarga chiqib manfaat berdida odamlar jahannamiy bo'lmaydigan darajada bo'lsa ham odamlarga o'rgatdi shu dinni ja avliyo bo'lib ketmasa ham odamlar ham masalan o'zi ham odamlarga foydasi teggani o'zi yuz foiz jamlanganda yaxshiroqku masalan asulloh alloh alayhi valam ham jihod qilib yotmay odamlar bilan to'plon qilmasdan uylariga kirib olib ertka kech naoz o'qiy yotsalar o'zlari yaxshi edi shu ham lekin u odamlarga foyda berish jihatidan baribir o'zingizni yuz foiz komilligingizdan ko'ra odamlarga foyda berganingiz yaxshiroq bo'ladi hozir bu kishi endi o'sha o'zlariga nisbatan qarab gapirganda shunaqa rostdan ham odam o'zini yuz foiz to'liqligini hosil qilaman desa shu kerak lekin maqsad bizda ilm olishda faqat o'zimizni hosil qilish emasda ya'ni odamlarga ham foyda berish kerak endi binoni qurilgandan keyin buzishga ro'para qilishdan ne foyda deyapti bu kishi aytmoqchilarki o'lib himmatingni jamlasangda keyin odamlar oldiga chiqsang u himmat tarqab ketaversa nima qilasan demoqchida de? binoni bitgandan keyin buzishga ro'para qilib chunki doim uzlatda yashash bino singari saraflar siyratiga qarash u binoni ko'taradi qachon odamlarga aralashilinsa o'sha uzoq muddat bino qilingan narsang bir lahzada yakson bo'ladi ya'ni odamlar aralashgandan keyin deyapti va keyin uni to'g'irlash qiyin bo'ladi va qalb zaiflashib ketadi bunga bu kishini gaplariga o'sha yuqoridagi masala radiya bo'lishligi uchun bitta misol tarzda aytyapman yusuf alayhissalomga olib qarasangiz qamoqda yotaverganlari aynan ua to'g'rimi nima uchun podshohni oldiga chiqib keldilar podshohni oli to'la fasod edi chunki o'sha jamiyatni kimdir isloh qilish kerak ediku o'zlari endi uzlati yotsa tamomiy o'sha himmatim jamlanadi deb yotaverganlari bilan lekin jamiyat isloh bo'lmasa bo'lmasdi shuning uchun ham u kishi chiqib kelganlar o'sha uzlatdan va qalb zaiflashib ketadi deyaptilar endi bu kishini gaplarini biz o'qirekanmiz u kishini hayotlarini bilganimiz uchun u kishiga uzr berveisimiz kerak chunki u kishi tashqariga chiqib aytdiku oddiy o'zini bolasi aytganini qilmagan u kishini xotini masalan ko'p shikoyat qilyapti odamlar shuni bunday chetga chiqarib qo'ygan o'zlariga tasalli berib aytgan deb qo'ysak ham bo'laveradi bu gaplarni agar um, ish qilishga imkonlari um, bo'lganda ehtimol boshqacha gapirgan bo'lardi u kishi o'zlariga ki o'zlari hayotdan kelib chiqqan holda gapirgan bu narsalarni ho'p kimniki shuning uchun ham fahmi bo'lsa qalb kasalliklarini taniydi va qalb nima uchun egasidan yuz o'girishliklarini biladi qanday qilib qush qafasdan chiqib ketishligini biladi ya'ni qalb seni tizginingdan chiqib ketishligini bilasan deyaptida de? ilming bo'lsa agar va mana shu kasal odamga uning kasalligi talofatiga sabab bo'lishligiga ham hech omonlik yo'q ya'ni kasalligingdan halok bo'lishing ham mumkin bu gapni aytmoqchilarki qalbingni qo'lingdan boy berib qo'ysang ehtimol kofir bo'lib ketishing ham mumkin va u qamalda turgan qushga to'rga tushib qolishligidan xotirjamlik yo'qku deyapti ya'ni xuddi shunga o'xshab qalbga ham shaytonni qo'liga tushib qolishligidan xotirjamlik yo'q agar uni rioyasi qilinmasa qalb kasalliklarining sababi qalb aslida odamlarga aralashishdan himoyalangan ilm bilan saraflarni siyrati bilan qalb aslida oziqlantirilgan endi qachonki odam shuni aralash qurilash qilsa ya'ni odamlarga chiqib odamlarni siyratini ham odamlardan shunaqangi harom xarshni ham ko'rib mizoji ko'tarmay qoladi odamni qarabsanki kasallik voqea bo'ladi ya'ni buni oshqozonga o'xshatyaptilar masalan gohida haligi har xil ovqatni aylantirib aralash qilib yevuersangiz oshqozoni buzilib qoladiu xuddi shunga o'xshab qalbing ham hali dunyoni hali dinni aralash qilaversa ehtimol buzilib qoladi demoqchi shuning uchun ham faljid daljid jiddiy jahd qilish kerak ya'ni sabr qilish kerak ua demoqchi bu kishi chunki dunyo bir necha kun bor yo'g'i biz kimga yu'liqishligimizni hali ko'rganimiz yo'q va kimlardan olib qo'yilishligimizni ko'rganimiz yo'q va kim bilan o'tirish foydaliligini ham bilmaymiz illo bilgan narsalarimiz nodir huning uchun ham sabr qilish kerak demoqchi sen xilvatni lozim tut va qolgan umringda shuni rioyasini qilgin agar nafsing xavotirlanaversa haloyiqqa yo'liqishga ishtiyoq qilib ya'ni haligi yolg'izlikdan bezib demoqchi nafsing bezovta bo'laversa bilginki haliyam nafsing buzuq farud ha nafsingni sen riyozat bilan tarbiyalagin toki odamlarga yo'liqish nafsingda yoqimsiz bo'lib qolsin o'shungacha nafsingni tarbiyala <laughs> endi shu gaplardan tushunyapmizki bu kishini maqsadi ham bir bo'lsa zerikib ketib odamlar <laughs> bilan aralashib qirilish bo'lib yurish shuni yomonlayapti shuning uchun aytyaptiku odamlarga aralashishga nafsing intilaversa deyapti mana qarang ularga foyda berish uchun emas zerikib ketgandan hali nafsingni tozalamagansan sen nafsingni chiniqtir uni i toki odamlarga yo'liqish senda yoqimsiz bo'lib qoladigan darajaga olib kelgan chunki agar nafsingda xoliq bilan mashg'ulot bo'lganda odamlar bilan izdihom qilib o'tirishlikni yoqtirmasdi mana agar allohni yaxshi ko'rsang haligi zerikib ko'chaga chiqib ketmasding deyaptida ibodatingni qilib o'tiraverarding mana bir odam yaxshi ko'rgani bilan xoli qolsa boshqaga hozir bo'lishdan shuni ustun ko'radiyu ya'ni boshqaga hozir bo'lmay yo'q hozir vaqtim yo'q deb javob beriu masalan xuddi shunga o'xshab olloh bilan hozir bo'lganda ham ko'chaga chiqib ketmasdi demoqchi nafsing toza bo'lganda agarda yaman yo'lini yaxshi ko'rsang shom yo'liga qaramasding ya'ni bu bir misol arablardagi yamanga borishni yaxshi ko'rgan odam shomni yo'liga qaramaydi ham shunga o'xshab aytmoqchiki ollohni yaxshi ko'rsang u yolg'izlikdan bezor bo'lmasding demoqchi yani odamlarga qarab o'sha tasalli olish uchun ko'chaga chopib ketmasding demoqchilar yani xullas maqsadlari tushunarli ya'ni bekorchilikdan odamlarga aralashib qurol bo'lish yurishlikni yomonlayaptilar undan ko'ra alloh bilan xilvatda qolishlikda odam nafsini chiniqtirib o'rgatishligi kerak keyingi fasl ikki yuz oltmish ikkinchi fasl hidoyat sabablari haqida men hidoyatlangan odamlarni hidoyat qilganligi sababiga tafakkur qildim ya'ni nimaga <laughs> hidoyatlanadi odam xuddi shuningdek g'aflat uyqusidan uyg'onganlar qanday uyg'onadi yani, mana shuni tafakkur qildim qarasam eng katta sabab birinchidan o'zi haq subhanaa taolo o'sha shaxsni ixtiyor qilish ekan chunki masalan aqlliligi uchun desangiz qancha aqllilar borkun humoq bo'lib yuribdi aolloh tadimi demak ana shu dalilki o'zi olloh ixtiyor qiladi odamni masalan qarang umar roziyallohu anhuni qarang shuncha mushuklarni ichidan olloh ixtiyor qildiku u kishini u aslida aqlli desangiz umarga o'xshagan boshqa kattakonlar ham ko'p edi mana ana shuning uchundan aytilar ekanki olloh bir ish uchun sizni iroda qilsa o'sha ishga sizni o'zi tayyorlaydi ya'ni yo'llarni muhayo qilib beraveradi o'sha ishga olib boradigan yo'llarda gohida odamni g'aflat uyqusidan uyg'onishligi bitta fikr bilan bo'ladi unga aqliga o'sha nazarni keltirib chiqaradi ya'ni aqlni nazar solishligi shuni keltirib chiqaradi to'g'ri aql rol o'ynaydi odam hidoyat topishligida faqat aqli o'sha fikrga uni olib borib qo'yadi endi aql olib borib qo'ygandan keyin ham olloh hidoyat bermasa hidoyat bo'lmaydi bu bunga dalil haligi muddasi surasida o'tdiku Qaddar, dedi kildi, gördüm, dedi Allah, Demek, ki, diyo, di olloh bunday qarab fikr qildi u valid mu'ir ham o'lib ketgur nimani fikr qiladi dedi olloh taolo demak ana shu joyda keyin allohni tavfiqi kerak bo'ladi aql topib uoradiyu yo'lni ana shu joyda allohni tavfiqi kerak bo'ladi bo'lmasam haligi havoi nafs kibr mana bunaqa narsalar aqlni ustidan yopib yuboradi ko'rib turgan haqiqatni qabul qilmaydi keyin aql boshqa yo'lni ustun ko'ribyuboradi gohida bitta nazar bilan inson hidoyatga qarab qadam tashlaydi buki masalan gohida inson o'z nafsini vojib mavjudligini tamul qiladi yani nimaga men o'zi mavjudman deydi nimaga men dunyoga keldim ana shunda biladiki uni yaratgani bor o'zi o'zi kelmaganda bu dunyoga ya'ni va yaratgani undan haqqini talab qilgan ne'matiga shukur qilishlikni talab qilgan agar amriga xilof qilsa iqob berishlik bilan qo'rqitgan Yani, bulu, baxu, Ye, bi bu narsa esa ochiq sabab bilan bo'ladi ya'ni nimadir aql unga sabab bo'lib olib boradi demoqchi o'sha yo'lga bu zohiri sabab bilan bo'lmaydi zohir sabab bilan bo'lmaydi bo'lmaydiganda maqsadlar ya'ni o'z o'zidan bo'lib ketmaydi yuqoridagidek olloh insonga yaratgani unga aql bergani zohiriy bir sabablar bilan bo'lmaydi u qandaydir maxfiy bir narsa bor bu yerda ya'ni ana shundan ashobil as as kaffga joriy bo'lgan asob kaf asli kufr millatni ichidagi yigitlar bo'lgan robbuna robbu val ard degan ular shundoq o'z o'rnidan turib ketib robbimiz samovat va yerning robbisi deb deo shuning tavida keladiki ularning har biri qalbidagi narsasida o'sha uyg'oqlikni topgan va hammasi o' bir birovdan bir lahzada birdaniga kelib chiqib o'zidan kelib chiqib bir birovga aytganki bu haloyiqni yaratgan xoliq bo'lishi kerakku axir degan qanday o'z o'zidanbo'lib qoladi ularni botinidagi g'am ana shu ogohlik o'ti ularni ichini yoqqan ya'ni nimaga biz yaraldik u yaratgan zot bo'lsa bizdan nimani istagan u izlash kerak buni degan keyin sahroga chiqib ketishgan ekan ular hammasi bu abbu ha ketishlaridan avval bo'lganda bu sahroga chiqib ketishgan o'sha yerda hech qanday bir birov bilan va'dalashmay jamlangan ular hammasi alloh taqdi taqadosi bilan muhayo qilgan bir biri bilan tanishishgan o'sha yerda ular har biri birodardan so'ragan nega keldinglar bu yerga degan hammasi k bir birovini tasdiqlagan ya'ni ha men shuning uchun keldim degan tafakkur qilib kelib qoldim 'shu yerga degan v buni rasululloh u faqat aob emas u qiyomatgacha ummatni ham bo'lishligini bildirib minal a deganlar qiyomatdan avval o'sha mijohidlarni mana shomda tu'dalanadigan har xil qabiladan terilgan odamlar deganlar hech kim va'dalashmagan edi paloncha bilan uchrashaman deb hammani taqdiri shunday olib borgan o o'ha yerga ana shu bir birovini keyin mana odam tasdiqlaydi ya'ni qilayotgan ishidan odamlardha shunday kishilar borki xoliq azu mana shu sababga deb biladi ya'ni o'sha sababni xoliq deb biladi demoqchi shu dunyoni yaratganlik sababini sababan yaratganligi ya'ni shu fikr nazarda zohir sababini olloh deb biladi demoqchi olloh bergan deb biladi gohida uni bir maizadan eshitib qolgandan gohidayki o'zi ko'zi ko'radi shuni yoki o'sha zohir sabab uni harakatlantiradi botiniy qalbiy fikrlashligiga so'ngra inson g'aflatdan uyg'ongandan keyin ham bir necha qismlarga bo'linadi ba'zi odamlar bor g'aflatdan uyg'onadi lekin havosi g'olib kelib ketaveradi baribir unga aytganini qilmaydida nafsi va keyin tabiati uni ulanib qolgan narsasini ishtaha işte qilaveradi ko'rib turibdi haqligini lekin tabiat uni talab qilaveradi masalan haligi hidoyat topib qolib yangi namozga kirgan odamlar baribir aroqda sigaretni tashlolmaydiku ana shunaqada bu ya'ni u ko'rdi u haqni lekin nafsi o'rganib qolgan uni talab qilaveradi odatlanib qolgan narsasini keyin gohida borib kerako'l orqaga qaytib yuborishi ham mumkin chidamaydi bu yo'lda o'shanaqa narsasiga haligi nimani siyratda aytilinganda mo'g'ullardan bittasi amirlari mo'g'ullarni katta amirlaridan holak nimani chingizxonni navarasini bolasimi bo'ladi u uch to'rtta avlod chingizxondan keyin o'sha yonida bitta musulmon olim borganda uni jonini tikib boshini tikib borgan musulmon olim uni da'vat qilgan u chingizxonlarda nimalarda mo'g'ullarda bir mardlik bo'lgan odam bunday borib o'zini o'zi o'ldiribboermagan to'xtatchi eshitaylik degan haligi shunaqangi kuchli da'vat qilgan mo'g'ulni o'sha islomni qabul qilgan o'shani islomni qabul qilganligini ortidan ko'p musulmonlarga foyda kelgan hamma mo'g'ullarni zarardan himoya qilgan u o'sha musulmonlarni xullas shu odam keyin bir kuni islomga kirgandan keyin u o'zini dadasini xotiniga uylangan bo'lgan ekan mumkinda ularda dadasini xotiniga uylangan bo'lgan musulmonlardan biri unga aytganki endi sen degan o'rtoq musulmon bo'lding degan amir u musulmonlarda dadani xotiniga uylanish mumkin emas degan sen taloq qil buni degan mumkin emas bizda bu degan haligi jahli chiqib ketgan nimaga men bu ayolni yaxshi ko'raman degan nimaga endi dadani xotini bilan ajrashishim kerakmi degan ajashmymandegan odamlar aytganki yo'q musulmonlar shunaqa dadan xotin bilan yashash mumkin emas desa nafsi ko'tar olmagan haligi narsani shunda bitta olim kelganda o'sha uni hidoyatga sababchi bo'lgan olim degan deyilgan yoki boshqa bir olim to'xtanglar bunga hozir hozir bu islomdan qaytib ketadi bu degan rostdan agar shu dadamni xotinidan ajrashishim kerak bo'lsa islom kerak emas menga degan qalbiga o'rnashmaganda hali nomiga endi zo'rg'a musulmon bo'lib bu, o'tiribdi olimlar aytganki unga fatvo chiqarib bergan olimlar islomdan o'sha katta zararni daf qilishlik uchun olimlar aytishganki dadang u xotinni qaydan topgan degan ha u bittasini o'ynash qilib oli olgan ho'p islomda dadani xotiniga uylanish mumkin emas deyilganda dada shar'iy nikoh bilan xotin qilgan bo'lishi kerak uni masalan shofiy mazhabida haligi zinodan tug'ilgan qiziga ham uylansa bo'ladigan fatvolar borda ana shunaqa fatvolardan ulamolar unga fatvo chiqarib berganda dadangni shariy xotini emas u degan yashayver degan haligi ha bu boshqa gap deb shu islomda o'lib ketgan oxiri mana agar hozir shunga aytmoqchimizki o'rganib qolgan narsasini qarang qattiq birdan keskinlik bilan to'xtatiliaman desa islomdan qaytib ketib qoladi o'ziga ham jahannamiy bo'lib zarar bo'lardi va qiyomatgacha yoki o'sha zamondagi musulmonlarga ham zarar bo'lardi olimlar shu uchun o'sha fatvoni bergan unga alloh taologa borsin o'zi javob beradi nima qilsa qiladi biz unga o'sha bor patvoni beryapmiz foyda zararni o'ylab deyishgan shunga o'xshab ba'zi odamlar mana o'rganib qolgan narsasi uchun orqaga qaytib yuboradi islomdan chidaolmaydi ayrilishga o'rganib qolgan narsasidan va keyin natijada unga hosil bo'lgan uyg'oqligi foyda bermay qo'yadi deyapti dosh bermaydi ya'ni unga chidash kerakda shuning uchun ham uyg'oqligi kuchaysin o'zi tashlaydi borib borib mana shu paytda uni uyg'onishligi unga qarshi hujjat bo'ladi xolos ya'ni sinovda bunga haligi ishini to'xtatmasa unga qarshi hujjat bo'ladi ba'zi odamlar borki ikki saf o'rtasida jihod maydonida qolib ketadi uyg'ongandan keyin ya'ni haligi g'aflat uyqusidan uyg'ongandan keyin demoqchi haq bilan botil o'rtasida kurashda qolib ketadi o'lguncha shu bir u yoqqa bir bu yoqqa qadam tashlayveradi bitta oldinga bitta orqaga ya'ni bitta haqqa bitta botilga qadam qarasangiz muzabzab muabdeyiladida buni ya'ni bu yoqqa bu yoqqa o'ynab turadi masalan bir uni aqli taqvoga buyurib turadi bir qarasang havo nafsi shahvatga buyurib turadi deyapti ikki yoqqa o'ynab turadi ba'zi odamlar borki o'sha kurashdan keyin ya'ni haq bilan botil o'rtasidagi nafsidagi kurashdan keyin unga uzoq vaqt kurashdan keyin bir tomon g'olib keladida mag'lub bo'lib qolib yomonlikka moyil bo'lib ketadi keyin oxiri muhr bosil olinadi unga yomonlik muhri masalan haligi ahzob jangida o'tdikku munofiqlarni ba'zilari o handa g'azo tugagandan keyin nifoq fosh bo'ldi demak ular oz moz kurashgan bo'lishligi ham mumkinda avvallari keyinchalik borib bar borib fosh bo'ladi ba'zilar borki gohida g'olib keladi gohida mag'lub bo'lib qoladi bir yoqqa bir bu yoqqa u jarohatlanadi yomonlik bilan lekin o'ldiradigan darajada emas ya'ni haligi jahannamda bo'ladigan darajada yomonlikka tushib qolmaydi demoqchi ba'zilar borki dushmanini yengadi va uni qamoqqa tiqadi dushmaniga biror chora qolmaydi quruq vasvas qoladi ya'ni nafsiga demoqchi nafsni yengadi ba'zilar nafs quruq vasvas qilib turadi uni goolekin umuman parvo qilmaydida u nafsiga lekin sof odamlardan shunday odamlar borki ular o'sha g'aflatdan uyg'onganidan beri uxlamagan ular ya'ni qalbi uxlamagan g'aflatdan uyg'ongandan beri va ular o'sha yo'lga yurgandan beri to'xtamagan faqat oldinga ketayotgan odamlarda ular ularning himmati faqat tepaga ko'tarilish yuksalish har qachon bir maqomdan o'tishsa ikkinchi maqomga ular intilib turadi yuqoriga ya'ni ular hamma narsada noqislikni ko'radi ya'ni qollarida o'zlarini kam ko'raveradi demoqchi va istig'for aytaveradi o'zlariga o'zlari ba'zilar yana ular shunday darajadagi kishilar borki o'zi kurashga ehtiyojdan ham yuqoriga ko'tarilib ketadi ya'ni haligi nafs bilan kurashishlikdan ham yuqoriga ko'tariladi demoqchi bu qanday de qilib chunki u tabiatni chaqirayotgan narsani pastkashligini bilganligi uchun gohida unga uni ta'siri qolmaydi keyin yoki uni talab qilayotgan narsasi sharafliligidan unga u qaraga kurashishligiga hojat qolmaydi va undan to'sayotgan narsalarga qarab o'tirmaydi misol tarzida aytsak usmon roziyallohu anhu aytganlaru johiliyatni ham islomda ham zino qilmaganman aroq ichmaganman degan islomda tushunasiz ho'p johiliyatda nimaga qilmagan bu ishlarni chunki bu ishlarni u kishi tabiatida pastkash ish ekanligini bilgan nafsi qabul qilmagan masalan hozir ham borku shunaqangi odam o'zi qip qizil johil lekin ichmaydi buzuqqa bormaydi masalan o'zi qiqi johil tabiat ko'tarmaydi u narsani o'zi mana kurashga muhtoj emas bunaqa odamlar uni boshqa tomondan imtihoni bo'ladi to'g'ri lekin mana shu sohada kurashga muhtoj bo'lmaydi gohi ba'zi odamlarda bo'lsa masalan uni talabi sharafliligidan himmati kattaligidan u kurashga hojat qolmaydi masalan i odamlarni qarasangiz zinoni qo'ying hali halol xotin olmadiku to'g'rimi nimaga chunki talabi kattaligidan u narsalarga umuman nazar ham solmagan u talabi katta uni ya'ni himmati katta juda yam ana shuni aytyapti u undan to'sayotgan narsalarga umuman qarab ham o'tirmaydi keyin deyapti xullas mana odamlarna ana shu g'aflatdan uyg'onganda har xil taqsimi bo'lar ekan shunaqa bilginki o'zi haq subhanava taologa eltadigan yo'l bu qadam bilan bosib o'tiladigan yo'l emas qalblar bilan bosib o'tilinadi u ya'ni bir joyga yetishlik uchun oyoq bilan yo'l bosilinadiyu ollohga yetish uchun qalb bilan yo'l bosilinadi va o'tkinchi shahvatlar bo'lsa o'shanda yo'l to'sarlar hisoblanadi ollohga ketishlikdada ya'ni qalbga ular hujum qilaveradi yo'l bo'lsa u zim ziyo qop qorong'udek yo'l u qop qorong' kechadak bo'lgan yo'l lekin olloh tavfiq bergan odamning ko'zi otni ko'ziga o'xshaydi chunki aytiladiki ot kechqurun ham kunduziday ko'rar ekan olloh tavfiq bergan odamni ko'zi ana shunaqa bo'ladi demoqchida haligi fitnani ko'radi u shahvatlarni nafsiga uni qayerdan hujum bo'layotganligini ko'radi hozirgi zamonda tunda ko'radigan mexanizmlar chiqib ketyaptiyu kameralar va sidq ana shunda manor bo'ladi ya'ni avvalgi zamonlarda minoralarni ustiga chiroq yoqib qo'yishganda yo'lda odamlarni yoritsin deb ana shu agar qalbingda rostakamiga ollohga yetishlik sidqi bo'lsa ya'ni rostligo'yligi shu yo'lda senga ko'rsatib ketaveradi o'zi u ollohga erishishlikda rostgo'yliging masalan kabi ka qissalarini qarasak tabukdan qolib ketganda u kishi gunoh qilsa ham lekin qalbi ko'rsatdiku u kishini aybdorligini baribir tan oldi bur rasulullohni oldidagi boshqa munofiqlarga o'xshab bahona qilmadi yadull al jadda qayda bo'lsa ham to'g'ri yo'lga ko'rsataveradi seni deyapti haligi sidiqing qayeda bo'lsang ham to'g'rilika ko'satai shuning uchun o'sha ka qissasini olloh ularni tavbasini tushirgandan keyin tavba surasida aytadikidydi iymon keltirganlar ollohdan qo'rqinglarda sodiqlar bilan birga bo'linglar nima degani ana shu sidiqing hamma holatdan seni to'g'rilikka qarab minora bo'lib olib chiqadi agar qalbingda o'sha sidiq bo'lsa agar jadda degani to'g'ri yo'l degani kim qoqilib qa qolib ketadi yarim yo'lda ixlossiz odam sidiqi yo'q odam qalbida ixlos endi nimaga bo'lmaydi ixlos o'zi iroda qilinmagan odamda bo'lmaydi ya'ni olloh tomonidan o'zi tanlamagan odam bo'ladi u ixlossiz odam <laughs> demak kalamani uchib bar borib borib oxiri ollohni ixtiyoriga taqalyapti mana hop insondan nima talab ollohdan uni ixtiyor qilishligini talab qilish talab insondan talab shu ollohdan uni ixtiyor qilishligini talab qilish insonga talab keyin u uyog'i o'zi boshlanadi olloh agar insonni ixtiyor qilsa u yog'i o'zi boshlanadi masalan yusuf alayhissalomga ham otalari birinchi o'rgatgan narsa ana shu bo'lgan qarang sen o'zgachasan demagan kazalik degan robbing seni tanlaydi shuncha aka ukalar ichidan davomi keyin boshlanadi va degan mana o'zi senga keyin ilm beradi ta'lim beradi o'zi o'zisengi tavfiq beradi va hokazo demak masalani boshi o'shanga borib tarqaladi hidoyat sababi oxir oqibat shu ekan demak keyingi fasl ikki yuz oltmish uchinchi faslmen ajablanaman kishigaki ko'rinishidan mag'rurlanib qoladida ishini boshlanishligini unutib qo'yadi ya'ni masalan qarang oldizda hozir ikkita odam turibdi chiroyli kelishgan bitta odam hamma joy joy joyida haligi bir odam turibdiki uni yonida bir maymunga o'xshaydi shu ikkalasini ham boshlanishiga qarasangiz bir xilmi ikkalasi ham bir xil nutfa bo'lgan mikroskopni tagiga qo'yib ko'rsangiz ham bir biridan farqi bo'lmaydi o'halarni to'g'rimi ikkalasi ham bir xil nutfa endi odam nimaga g'ururlanadi boshlanishingga qara sen ham o'shani bittasi bo'lgansan suning uchun ham aytadilar men ajablanaman ba'zilar o'ziga o'zi suratiga mahliyo ko'rinishiga ya'ni yurishlarida kibr qilib qoladi qarasangiz ha birinchi boshlanish ishini unutib qo'yadi o'zi odamzodni boshlanishi nima qarang birinchisi luqma otamiz bilan onamiz chaynagan bir ovqatmizda yani, aslida luqma ha bir qultum suv bilan qo'shilib kirgan luqma ya'ni inson haligi ovqat yeb suvni ichib qorniga oshqozoniga yutadi xohlasangiz ayting masalan bir bo'lak nonsiz aslida siz qotgan nonsiz dadangiz yegansizda yoki onangiz yegan rostdan bilmaymizda mevani yegandan keyin bo'lganmizmi qotgan nonni yegandan keyin bo'lganmizmi masalan bilmaymiz ana shunaqa nimadir bir qotgan nonmi yoki bitta mevami nima bo'lsa ham o'shamiz biz yani hop oz moz meva cheva bordir deyapti mana va bir parcha go'sht masalan yegan otangiz onangiz va bir qultum sut ichgan masalan o'shandan paydo bo'lgansiz yoki bir qultum suv ichgan va hokazo jigaringiz keyin uni pishirgan ya'ni haligi jigar oshqozondagi ovqatni hazm qilib undan immunitetni oladiyu shuni aytyapti ya'ni keyin jigaringiz uni pishirgandan keyin undan shu bir qatra ikki qatra mani chiqargan bezlarda ya'ni bezlar uni oziqa qilib olib borib keyin u tuxumdonda o'rnashgan haligi manilar erkak kishini tuxumdonida keyin shahvat uni harakatlantirganda quyilgan u onani ichiga onani ichida ham keyin bir muddat qolib ketgan bu surati komil bo'lguncha keyin bola bo'lib chiqib kelgan dunyoga ha unda ham qarasang o'sha bovu yo'llaridan o'tib chiqib kelgan ammo insonni oxiriga qarasang ham xuddi shu tuproqqa otib tuproqqaoadi qurtlar yeb ketadi uni kukunga aylanib ketadi odam shamollar uchirib ketadi uni har yoqqa qarasang mana insonni badanini tuprog'i qancha u yoqdan bu yoqqa chiqadi qarasangiz masalan yerlar og'arilab boshqa qiladi badani sochilib yo'q bo'lib ketyaptida u yoqdan bu yoqa mana hindlarni qarang xususan yoqib kul qilib dengizga sochb keladi borib o'lgan odamni xitoylar ham shunga o'xshaydi masalan yo'q bo'lib ketadi nimaga kibr qiladi keyin bu har xil holatlarga aylanib ketasiz ehtimol o'sha siz siz jasadiz o'simlikka aylanib bir mol yeydi shuni keyin kelib molni orqasidan axlat bo'lib chiqib ketasiz keyin ko'ryapsizmi yoki bir it yeydi keyin sizni kelib o'tni it yeydiku to'g'rimi itni orqasidan axlat bo'lib chiqib ketadi odam keyin nimaga kibr qiladi odam ya'ni keyin oxiri yana qaytib jamlanadi qiyomatda endi shunga inson ajablanadida har xil holatlardan o'tib ketib inson yana inson bo'lib tirilib keladi qiyomatda mana ana shu badanning xabari o'zi ya'ni shu inson o'ziga o'zi mahliyo bo'layotgan badanini xabari shu ruh amal ana shunga ya'ni ruh uchun amal qilish kerak agar ruhing odob bilan go'zallashsa ilm bilan kuchaysa yaratganni tanisa uni haqqini qoyim qilsa unga markab noqisligi keyin zarar bermaydi ya'ni jasading yomonligi xunukligi bir joying kamtikligi masalan zarar bo'lmaydi demoqchi agar ruh o'sha o'zining johil sifatida qolaversa u loyga o'xshagan bo'lib qoladi ya'ni jasaddan farq qolmaydida ruh tuzalmagandan keyin balki undanda holat yomonroq bo'ladi chunki loy loyligini qiladida endi ruh bo'lsa u tepadan kelgan u loylik qilmaslik kerak u olloh huzuridan kelgan ruh ikki yuz oltmish to'rtinchi fasl nasoih li ahlil ilmi va tullabi mavzusi ahli ilm va tolib ilmlarga nasihat mavzusi ekan keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu aa